Olimjon suvni tarafini qara, chomiladi bola. Yechin, yechin. To'rlar nima qilishyapsan? Mahallani zovur emas, salpa emas, mana qamalib ketasan kelinga. Ha, botir, qoningga somon tiqib oldingmi o'zingnikimi? O'zimniki. Endi nima kelishding? Qara oshna. Shart bitta molimni sotib, mana bitta mol yetalab kelardim. Nima olib kelding menga? Do'stim, men mol emas, men Andijondan solib keldim senga. Jon, buni bekitib qara. Mendan nima xizmat? Endi oshna, bilasan, Toshkentga kelganingga ancha bo'ldi seni. Toshkent shevani o'rgatmasang bo'lmaydi. Bizni hamma harb ko'ryapti. Sheva oson. Bizda dada bor-u. Dada, Shundagi dada ovurasanda adi. Qaytar qani? Ada. Voy молодец. Qara Olimjon, men birov bilan gaplashsam sen aralashma bolam. Ada desam bo'ldi, Toshkentchani bilib oldim, hamma tushunaveradi. Qara. Ey ada, tuzukmisan? Sog'lig'ing yaxshimi ada? Olimjon, ayang telefon qilyapti. Ayangga Toshkentcha gapiraman, qarab tur. Alo, ha ada. Tuzukmisan, mollar qarabsanmi ada? Toshkentcha o'rganib oldim. Voy befarosat, xotiningni dada deyapsan. Ha, o'zing aytib Toshkentcha masha bo'ladi. Be. Men qara, boshqachasini o'rgataman. Любой so'zga вот ni qo'shasan bo'ldi Toshkentda. Вот qo'shaman. Вот ni. Aka, taraqa, men san. Okey, bilet bor. Arzon qilib beramiz. Ey ukam, Assalomu alaykum. Xullas bizga votdi, bileti votdi, keyin biz kiryapti. Voy, бли. Toshkent shevan chichorvoz, брат. Onangni ham kerak. Olimjon, yana bizni botir aldabdi. Undan ko'ra ayani adada yurganim yaxshi edi. আনোর আনোর বিয়ে বলি।